Militsiya xodimlar bilan keldi. Qayoqqa o'ylasan hozir? Qani Vika? Твою улыбочку. Mana militsiya xodimlar bilan keldi. Qayoqqa o'ylasan hozir, jinni jallab. Ha. Mana militsiya xodimlari bilan, MCS bilan. Seni xotiningiz kerak. Uyda o'lib qoldimi bilmayman, kasalda. Qani xotinim Pastda turibdi shu yerda. Hammasi pastda. Ichi nima deb Qani Vika? Твою улыбочку. Qochib borib o'zi. O'ylasam hozir. Aka xotinim yo'q bo'ldi hech qanaqa. Mana pastda turibdi bolang bilan. Bo'ldi turursin aka nima manga uni qizig'i bor. Ketgan uyini tashlab bo'ldi. Yashayvermaydim qayerga ketgan bo'lsa. Manga nima qizig'i bor? Dam ko'z ko'ryapti, qo'yapman. Yana nima qilishim? Mani eshigimni taqillab tursa, yarim kechasi eshigimni haqqi bor. Mani eshigimni taqillatishga. Bir minut, aka, bir minut. Mana buni ko'ring. Bo'ldi. Bo'ldi, chiqdim men.